Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskidamiz. Arzon cho'kani fermasiga keldik. Xudo xolasa, bugungi videomizda sog'in sigirlar, bo'g'oz sigirlar hamda nasldor buqalar bor ekan. Shular haqida chiroyli qilib sizlarga ko'rsatib beramiz. Xudo xolasa, sigir oluvchilar, kelaveringlar. Arzon cho'kani fermasida faqat sutli katta sutli mollar bo'ladi. Fastiyan mol bo'ladi. Pullarni o'ta yengil qilib beradi, xudo xolasa. Kelaverasizlar. Bugungi sanamiz 29 aprel haftaning dushanba kuni. Ichkariga kiramiz, xudo xolasa. Sigirlarni haqiqiy chempionlaridan oqib qo'yadi pastdan. Kesalarning maza qilib dam olib ketasizlar. Juda ham go'zal ferma, priroda. Xudo xolasa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Jamoliddin aka. Arzon aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Xonadonlar tinchmi? Alhamdulillah, xudoga shukr. Talabga binoan yaxshi-yaxshi sutlilardan tanlab qo'ydik, tug'dirib qo'ydik. Xudo xolasa bu yog'a kelish yo'q. 60 ta mol kelgan. 60 ta mol bor-a? Bir-birini ketiga tug'ib-tug'ib ketaveradi. Bir kunlikdan bir oyliggacha tug'adigan mollarimiz bor ekan. Buringizdan baraka topsin. Hammasi bu safargi lider mollarimiz bor, puli yengil ham. Endi gap pulda emas aka, bilasiz o'zingiz. 30 ga ham mol bor, 40 ga ham bor, 50 ga ham mol bor. Sifatiga qarab. Sifatiga qarab aka. Lekin sizning firmangiz 50 millionlik mol yo'q. 50 millionlik mol yo'q aka, lekin ba'zi bir joylarda 50 million 45 million chiqaryapti. Hammasi narxiga yarasha 40 tali mana hozir tayyor sutli yangi tuqqanlardan qilib beramiz. Obzorini mazza qilib bo'ldi. Ekrandan uzoqlashishmasin. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Xudo xolasa bitta yurgizib ko'rsatamiz. Hammasidan bor. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, sekin videoni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim deb. Hozir mana tashqariga olib chiqilgan mollarni ko'rsatamiz. Xudo xolasa. Mana aka. Mana. Nemis, siz nemis. Bitta narsani eslatib o'tdik. Betti mollarimiz hammasi 2-inch qorin aka. 2-inch qorin. Bittasi yetuv ichida. Tug'magan. Hammasi 35 litr bilan 40 litr orasida suti ber. Bularda? Hozirgi kunda. Og'izda bitta shvetimiz 34 ta 35 ta berib turibdi. Mana bular 38 ta 40 tadan suti bor. Kelib, yedi, ichdi, sog'lig'ini, bursulyoz, tuberkulyoz, tuyog'ini bormi, hammasini shu yerda tekshirib olsin. Ko'rib, degan? Ko'rib, sutigacha. Sutigacha ham xohlasa 2 kun desa, 2 kun, 5 kun desa, 5 kun sog'ib ko'rib olib ketaversin. Muammo yo'q. Bo'ldi. Gastinsalarimizgacha ham bor ekan. Bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Qani boshladik, shvetdan boshladik mana aka. Shvet ishbozlari bo'lsa, tayyor. 2-inch qorin, sasoklarini qarang buni. Bakki qarang aka. Bu dimlangan. Mas, hech narsa emas, tabiiy o'zini osti. O'zi hali sut tumoli shunaqa bo'ladi. 35 ta og'izda berib turibdi aka. Yaxshi yedirsa 40 ta ham beraveradi. Xudo xolasa. Nech kun bo'ldi tuqqan aka? 4 kun bo'ldi aka. 4 kunlik bolasi bilan. Xunajin buqacha? Xunajin bolasi. Bolasi xunajin 4 kunlik bo'lgan. Hozirgi kunda 34-35 ta sut berib turgan sigirni ko'rsatyapmiz. 2-inch qoringa bo'ylari ham 1.50 dan sal baland bo'lsa ham kerak. 1.50 emas, 1.60 turing aka. 1.55 turing. 1.55 va 1.50 dan 1.65 oralig'ida. Oralig'ida. Semental mana yetuv. Bu ana soqqanda bu shvetlar o'zi bilasizlar, tepmaydi, suzmaydi. Faqat soqsalang bo'ldi, mehr berib. Ha? Mana mana qora mag'izni qarang aka. Voy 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 voy. Mana tovunachilar. Bu ana qora galishdan nemis sigirlar. Mana nemis aka. Faqat qorasi. Bu qorasi uncha-muncha joyda topiladigan narsa emas mana. Gap yo'q. Mana buni qarang. Faqat yerga solmay qo'yaring. Mana. Yerdamiz aka, betonda emas. Yer shimilib ketadi mana. Voy voy voy. Qarang chiqishini. Gap yo'q, bo'ladi bo'ladi. Mana buni qarang. Chelakni to'ldirib qo'yaman. Suti ham qo'yiqqina jonivor. Qora mag'iz deydiganlarga mana mana shu bo'ladi. Original aka mana. Manaqa yurgizing adena devor tarafga. Tur. Hurmatli do'stlar, sutni faqat sutni beradigan mol mana shu bo'ladi. Mana. Ko'ring. Shvoziga sotiladi. 40 litr hozir og'izda suti bor aka molni. Nech kun bo'ldi? 5 kun bo'ldi tuqqaniga. 5 kunlik bolasi bilan. Gibrid bolasi bor. 2-inch qoringa, buqacha. Gap yo'q lekin. 40 taga berasizmi? 40 taga beraman. 40 litr sutga. Qora nemis sigirlardan. Mana. Baki ham bak bo'yapti o'zihamchi. Bu ani dimlab qo'yib. Yevropada ham unaqasi yo'q deydigan joyga. Kecha kuni men Instagramga bitta video qo'ydim. Bu yelinlar bor-ku. Hech narsa emasda. Ular ham kechki sog'inga to'plagan mollar. Mana aka. 40 litr sutga. To'g'rimi? Ha. 40 litr sutga sog'ib, tekshirib, ko'rib, u yerim bo'lib olaveringlar mana akalar. Bolasini izlab yurt mana. Necha pul qilib berasiz mashinalarni? Arzon chunki. Labbay aka. Sutga ishlayman degan ishqiboziga necha pul qilib berasiz mashinani? Aka. Labbay. 40 kami bor buni. 40 million? Kami bor. 38 deng arzon chunki. Hoy ko'pchilik siz tortishmayapsiz, u qilyapsiz. Aka, bu deyilayotgan narxi. Sizni gapingiz yerda qolmasin deb 39 million so'mdan mana mana shu yerda 7 ta mol bormi? 7 ta molni tanlab olsin. 39 milliondan? Ha. Xohlaganini? Xohlagan. Agar hammasini bir joyda oladigan bo'lsa, 38 yarimdan beraman 12 ta viloyatga dastavkasi bilan. Kami ham bor. Kami ham bor. Yasovda qilib olardik. Mana. Bo'ldi, birinchi ketini ko'rsatamiz hozir mollarni. Hop, 39
o'zi bo'lsa 39 million kam bor. Ha. O'zi bo'lsa 40 ta. Ko'p emas aka. Endi o'zingiz halolini ayting. Qimmat etdimmi, arzon etdimmi? Chot ketdingiz. Bildingiz o'zingiz. Telefonni orqasidan kichkina ko'rinishi mumkin, yo katta ko'rinishi mumkin. Siz yonida turibsiz. Qaray, siz gapingiz bor. Mol qimmat bo'lsa, aylanib, keyin kelsin. Oxirida kelsin. Men anaqasi yo'q. Manda bitta zo'ri emas. Xudodan hamma narsa. Hammasi Allohdan. Qimmat bizga emas, bandasiga emas. Bu xolasa prosta endali narx navosiga kelganda qimmat deydigan bo'lsa, aylanib ko'rib, kelib 42 litr suti bor. Hozir mana bitta orqasini ko'rsatdim. 40 ta sutga 39 million kami bor ekan. Oqimiz mana. 42 litr suti bor. Mana shuda? Hozirgi kunda. Bu ham 39 kami bor. Bu ham shuning ichida. 42 litr sutga ikkinchi qoringi. Mana. Bolasi xunajin. Bolasi xunajin 42 litr sut 40 ta edi. Dalmatinis Akbar akamga tushuradi bu Akbar akamga. Oldi, ko'rasizmi? Turib turishini. Voy, video ko'rayotganini bilib turibdi shu ham. Akbar aka, keling, qattasiz duvatdi. Yana olib ketay deyapti. Mana aka, molni qarang. Lekin sifatda mollar. Mana, xudo xolasa. Bir joyda bir gardli nuqta nuqsoni yo'q mollar aka. Mana. Bu ham shu 39 ketaveradi. Ha, kami bor. 8 yarimdan bir joyga olaman desa, xayri bor, 12 ta viloyatga dastavkasi bor. Esingizdan chiqmasin. Ona bola ham kirib ketam shular ichiga. Hammasi ona bola. Qani bitta ona sement alamiz. Bitta yetu, bitta yetu u kek. Yo'q, ichkari. Yuring, mana qarang. Hurmatli akalar, men aytdim, hozir bitta tuqqani bor. Mana. 3 kun bo'lib tuqqaniga. Ha, 3 kun bo'ldi mana erkak bolasi. Bolani qarang, haqiqiy o'sha. Mana. Chempionadan. Mana. Krasatchiga bola hamchi. Aka, bolani 700 ga bermayapman? 700 dollarga? 700 dollarga. 700 dollarga bolasini o'zi berilmayapti. Endi mana bu bo'yinni qarang, bo'yinni. Endi mana bu bakka qochib turib. Ukam. Onasi mana novot. Ukam bakka qochib turib. Jiyanni. Jiyan. Mana endi mana bu bakka qarang. Hali ishida bu aka. Mana. Yelinishlari bor. Oldidan olib qo'ying bu yog'idan. Mana teglari. Ekin tug'dimi bu yo? Ikkini tug'di aka. Ikkini tug'di. Xudo xolasi. Doktor professorini olib kelib tekshirtirib olsin. Yelinishlari qaytadi 10 kunda. Mana aka mol. Unaqa kuchli yeman berib bo'lmaydi. Jivoy besiga 900 kilo kelaveradi. Ha, versadiga. Ha. Bolasi 3 kunlik. Bolasi 3 kunlik. Qancha ekan? 3 kunlik. Shu sigram kirib ketyaptimi? 38 yarimdan. Bir joyga bo'lsa kirib ketadi. Bolasini yoniga qo'ying, bitta chiroyli qolaylik. Kel. Bolasi bu qancha mana? Zoya. Mana. Bolasini bor, 3 oy sutga to'ydirib oling, anaki ko'ring, tomosha qiling. Onasi hech narsa bo'lmay qoladi, juda katta. Aka, buni hozir cho'mchagidek puliga topa olmayapti-ku buni, o'zingiz ham xabaringiz bor. Mana, cho'ntakda pul bor, lekin bunaqa sifati yo'q. Ha, mana aka. Bolasini o'zini. To'ppa to'g'ri. Ona bola bo'lsa ketdi mana bir joyda. O'zini necha pul qilib berasiz? Ona bolami? 40 million so'm bo'lsa botbon bor ekan. 40 millionga ona bola bo'lyapti-da. O'zini yakka o'ziga bo'ladigan bo'lsa. Ona bolaga. Ona bolaga. Bo'ldi gap yo'q. 40 millionga bu 40 ta 45 ta bermaydi, sementalda unaqasi yo'q deganlarga aka bu. Aha. Bu agar ahamiyat berilsa, bo'g'oz sementallarimizni ichida ham chiqqan bu. Chiqqanmidi? Chiqqan bu aka. Ochilgan. 40 milliondan so'raganmiz. Gap yo'q. Tug'di, narxi oshdi, so'yinchi puli yo'q. Boshqa nima yo'q? O'sha narx. O'sha narx. Gap yo'q. Keling, mana birinchi qorin aka. Tuqqanmi? Tuqqan, birinchi qorin. Birinchi qoringa tuqqan variantidan. Assalomu alaykum. Palvon qalaysiz? Ishlaysiz? Mana. Mana. Tuqqanidan bu. Massa 38 litr 40 litr berib turibdi. Turishini qarangmi? Birinchi tug'ish. Gap yo'q, lekin gap. Bu faqat aka. Ozgina yoshi 3 yasharga borib qochgan bu. Ha, kechiroq qochgan. Kechiroq qochgan bu mol. Ana 2, 3 deyishi mumkin, kelib tishlarini ko'rib tekshirtirib olsin aka. Badani ana yoshku? Yo'q, bilinib turibdi o'zi molni. Bilgan biladi aka. Maqtash hojati yo'q. Maqtamayman molimni. Ko'rgan 38 ta sut beryaptimi? 38 ta 40 ta suti bor molni. Ertaga kechiga. Ertaga kech mana mol aka. Bolasi? Qaysini? Qancha xunajin? Buni bolasi xunajin, gibrid. Dahshat anundagi. Gap yo'q. Xunajin bolasi aka. Semental urib qo'yilgan. Ha, orqalaridan uning bitta. Korpuslarini aka. Hoy. Tekshiruv qilinglar, korpus bo'lmaydi. Suti oqmayapti, dimlanmagan. Halol aka. 35 taga beraverasizmi? Aka, kelib sog'ib olsin, 40 taga gapimga javob beraman. Bo'ldi. Shotda. Bunga ham shu narx. Shu narx. 39 million kam bor. Ko'rayapsizlarmi akalar? Mana. Mana. Nemis sigirlarida narxi. Mana Avstriya. Avstriya. Xudo xolasa bir haftaligi qoldi aka. Tug'adi deng-a? 35-40 taga beramiz buni ham. Xudo xolasa. Yelindi endi qo'zg'aganda hozir. Qo'zg'amagan, uni sop bergan aka. Mana. Lekin bu kamda bu yelin hozir bu. Ha, bu ikkita keladi aka yelini. Xudo xolasa. Yana ham savoradi. Mana. Ikkinchi qoringa bo'g'oz mana akalar. 35 ta 40 taga beraveramiz buni ham. Bunga nechta so'rayapsiz?
Bunga ham shu narx ichida kirib ketadi aka. 38,5 dan. Ha, bir joyga oylaman degan fermer aka ukalar. Donalabga ham bemalol telefon qilib olinglar. Agar dona bayiga bo'ladigan bo'lsa, screenshot qilib tashlasin. Kelishamiz. 1 million, 2 million nari berisi bo'ladi. Musofirdan turib olsa-chi? Bo'ladi aka. Yeliniga, 4 ta yeliniga sog'lig'iga garantiya bor musofirda turgan. Musofirdan telefon qilishsa, yana ham kelishtirib beraman aka yo'liga. O'tib beriladi. Screenshot qilib tashlasin bo'ldi. Faqat lekin bor-ku, musofirdan turib olmoqchi bo'lsangiz, uyingizdan odam kelib, yeb ichishini hamma uni ko'rib olsin. To'ppa-to'r bizda ana, ha, betdan chiqqandan keyin bular javob bermaydi. Nima deydi? Sog'ligini shetda ko'rib olsin. Yeyishini, ichishini, sog'lig'ini, sutini ko'rib olsin aka. Shetda. Endi bizlar hammamiz issiqjonmiz. Siz ham antdan chiqib ertaga nima bo'lishingiz nima emas. To'ppa-to'ri. Shuni hisobidan. 4 ta yeliniga aka, yedirib, ichirib turib bermasa mol meni bo'ynimga tan bir haftagacha. Yeb turib, ichib turib sut bermasa mol bor. Bermasa meni bo'ynimga tan. Shundagina ham keladi, 3 kun mashta turadi, sutini ko'radi. Agar sut bermasa, rasxotigacha pulini beraman. Oka rozi bo'ling. Yo, faqat nimasi bo'ldi, sut emvardi uni. Ay, emursin, qo'yavering. Prosta aytmoqchimizki, hurmatli obunachilar, mana mana shu yeb ichib turgan molni olib chiqib ketib, nimadir qilib qo'ysangiz, u sizni bo'yningizga qolib ketadi. To'ppa to'g'ri. Faqat borib turib, yeb turib, ichib turib sut bermasak, keyin unda boshqa gap bo'ladi. To'g'ri, otangizga rahmat aka. O'shaning hisobidan, hurmatli obunachilar, nima deydi? Endi mana shved ishqibozlari kasal bo'lib qolsa, bular javob bermaydi. Endi mana shu fermadan chiqqandan keyin. Ushlab turing. Shetda tekshirib oling. Keling bu yoqqa. Qayerdan olsangiz ham tekshirib oling. Mana shu. Shved tuqqani? Mana, keling bu yog'idan keling aka. Mana. Mana aka. Yaqiy, yo'q. Mana sasoklarni qarang. Va chel ayt qo'yib olib, arzonchiki. Sharillatib, bir pasda ertalab sovib tashlaysizlar. Voy. Bo'ladi, bo'ladi. Sutini qarang. Mana sutlar. Bu sut emas, bu atala bu aka. Atala. Mana, mana bundoq o'tirib. Yaqiy. Fantani, fantan. Mana buni qarang. Ikkinchi qorin, turovini qarang. Gap yo'q. Bolasi. Tunajinda. Mana tishini ham deydiganga, mana tishini ham ko'rib qo'ysin aka. 8-inchisi endi chiqyapti. Ha, 8 endi chiqyapti. Ikkinchi qoringa ekanda. Mana 35 ta sutkami? Ozgina tursa 40 ta ham beray, 35 ta olib ketursin. Vaqt tursa bo'ldi deng. Mana. Ona bolani qarang, 40 million bo'ldi. Bunday qilib turing, bittasini yopmang. Bu bu sementalli hali xarakteristika bermadik. Bu ikkinchisi sementalli. Hali tug'magan, ha? Yo, tug'gan bu. Ha, tug'qanmi? Buni bolasi 38 litr, g'unajim bolasi bor. 40 million so'm kami bor. Bunga. Buni ham. 39 deymi? Gapingizni yerda qoldirmadim. Bolasi xunajinaga 39 million. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, molla dimlanmagan aka. Qarang, baxti. Uni balki oldida tem bo'ling, qarang. Old tomondan bitta oling. Hozir olamiz. Qora mag'izni qarang. Voy voy. Qora mag'izni qarang orqadan, balkini ko'rsatib. Sut beray deganlari, xudo xolasi. Komol akamga ham tushuradi, akbar akamga. Bitta torting yashini. Mana aka. Voy. Mana. Mana mol. Mana aka. Avtoda olyapmiz, hurmatli obunachilar, endi qanaqa chiqyapti? Mana. Daholasi chiroyli bo'ladi. Bular arqon yo'q mana. Tepmaydi, suzmaydi deng. Tepmaydi, suzmaydi aka, tishlamaydi mana. Tur shuni qarang. Ey gap yo'qligi. Ol mani, sog' mani deyapti mana. To'g'ri. Mana, chu. Chu. Sutga ishlaydigan fermaga xudo xolasi juda ham bir fermani ko'r ko'rib turadi. Donalabga olsangiz ham uyingizda ham bo'ldi bo'qani, ham o'zini bolasi. 39 dan dedim, 7 tasini bir joyga. Hurmatingiz bor, 38,5 dan bir joyga olganga, 12 ta viloyatga dastavkasi bor. Yana xayriga siylab beraman, ja ko'p emas. Xayriga siylab beraman. O'tiladi-da? O'tiladi. Lekin bu yerda 35 ta ma'mi beryapti degani yo'q. Misol uchun yo'q. 38 ta, 40 ta, 40 dan tepasi beradi. Keyin uni aytadigan narxingiz ham u aytilaveradi, faqat tushib berasiz, to'g'rimi? Donalabga ham ketaveradi, farqi yo'q. Donalabga 1 million, 1.5 million qimmat bo'lishi mumkin. Endi kelishtirib berasiz, arzon. Kelishtirib beramiz aka. Bo'ldi. Tepasiga kelinglar, bu yerda har kuni klient keladi. Hozir ham ko'pda kimdir kelib ketdi. Ha. Beryapti ularga ham. Klient pastiyani bor, xudo xolasi mol to'xtamayapti. Bular hammasi yangi partiya. Mana, ona bola mana. Ichkarida 60 ta sigir turibdi hali. Buringizdan baraka. Mana ona bolaga turpoq yalab turgan joyda. Buni melsarab qoladi-da mollar-a, surat. Hozir turpoq yesa hech narsa qilmaydi, to'g'rimi? Yo'q, hech narsa, vitamin bu. Aka, hozir videodan uzoqlashishmasin. Keyingi partiyaga hozir YouTube ovozlarimiz bor. Chiqadi mana shu. 40 ta chiqadi mana shu. Uzoqlashishmasin. Absattor aka? Sattor akam ukalari bilan turibdi. Absattor aka bilan so'rashmadik. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Absattor aka gap yo'q lekin. Shogird chiqarib qo'y. Yangisidan assalomu alaykum. Sog'ligingiz. Bizda kravatda sigaretim bor. Mana shu yigitlar, ach, xudo xolasi. Umringizdan baraka toping. Bularni olib ko'ringlar. Arzonchiki nima qilamiz? Bular sekin qamaymizmi? Bularni qamaymiz. Agar vaqtingiz bo'lsa, bir ikkitasini sog'ib ko'rsatamiz aka. Bo'ldi.
Bo'ldi, bo'lmasa bular hozir qanib oxirda sog'inni ko'rsatib beraman. Oxirda bitta ulab olasiz. Bo'ldi. Oxirda sog'inlar bo'lar ekan. Ikkitasini sog'ib beramiz faqatgina. Bo'ldi, xom mollarimizni qamaymiz. Mana hurmatli obunachilar, sigirlarimizni yana chiqardik. Birinchi qorin mashi. Birinchi qorinlar bir-biridan qolishmaydigan ikkinchi qorinlar bilan aralashib chiqdi hozir. Gap yo'q. Sigir bormasa to'g'ri kelaversin-a. Ko'rsat uni. Ikkilanmasdan, xudo xolasa. Arzon chunki? Mazza qilyapsizmi bolasi? Ha. Gap yo'q lekin. Yana qarang. Voy. Voy o'zingni bosib o'ylar, ey. Arzon chunki nechta sigir chiqdi? Ko'p bilmayman sanog'ini, aka. Sanog'i yo'q. 60 bosh sigir kelgan, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa, kelsalaring. Ketma-ket videolar chiqaveradi, xudo xolasa. Molsiz ketmaysizlar. Mana, birinchi qorin. Mana buni qarang. Qaysi biri? Rossiyskiyni originalini so'raganga, mana. Tuqqanmi? Yetu. Yetuk bo'g'oz ekan. Bu yerda ikkita tuqqani bor faqat. Mana buni qarang, yelini qarang, hali tug'magan sigirni. Qirqta beraveradi. Sigirni yelini qarang. Oqparingni qarang. Bu shoyiz kim bu? Oq bulut bu. Oq bulut ana jersey bashar ekan. Mana birinchi qorin yonidagi. Manasi-ya? Shved shohlisida mana. Shved mana shu? Qirg'iz shved. Qirg'iz shved lekin baqvat ekan-a? Baqvat aka. German shvedlar mana pashti bo'yi bas bir xil. Faqat rangi mana qa. Arzon chunki qaysindan boshlashdan bilmayman. Hammasi bir-biridan go'zal mana, keling bu yoqqa. Qaysi biridan boshlashni yo'qoldim. Hayda. Mana shu qanaqa sigir mana shu? Mana bu ham birinchi qorin aka. Yetuk-a bu g'oz. Yetuk mana. Yana sigirlardan, hurmatli aka-ukalar. Mana sut beradigan sigir, xudo xolasa. Birinchi qorinni o'zida indamay falon litr sut beradi. Mana yoni degani buzoqni oldigan birinchi qorin, bugun erta tug'ib qo'yamiz. Mana-sa. Qo'yar. Mana birinchi qorinlar aka, tuqqani, mana ikkita. Tug'dimmi mashinalar hozir? Tug'di ikkalovi. Ora, dalada ham. Ostib qarang. Deb yuraveradi ular. Mana akalar. 25 litrdan suti bor. Hozirgi kunda. 28 milliondan qatta bor. Ya sizda bor-da. Ha. Qo'yar. Endi mana buni qarang. Ya mashinalar 27 ayting. Yaxshi keling. Arzon chunki. Tuqqan ekan bu sigir. 4 kurri. Chish 4ta bo'ldi. Voy. Mana 27 dan kam bor. Pulim kamroq, qora mag'izi keladiganga mana qora mag'izi ham bor ekan. Bo'g'oz-a? 28 million kami bor. 27 dan aytaring. Siz arzon 27 yarimdan hurmatli. Arzon chukasiz-ku. Mayli, 27 dan sizni gapingizni olaman. Mana birinchi qorin bo'g'oz mana. Aytar. Birinchi qorin bo'g'ozlar. Mashinangizga ko'r. O'sha opke. Nech pul mashin? Opke. Opke mana oldimga. Qara, qara, qara. Qara, nari ber menga. Mana aka. Qaranglar. Birinchi qorin. Endi tug'adi, mana sigir emas. Mana, orqalarini oling. Nemis sigirdan. Mana. O'ynan qilib turgan sigir. Yo'q. Yelinini ham solyapti, joni bor. Bu yoqqa qarang, yelinini, tishini. Tishini ko'rsatasiz. Baqvat ekan-da. Qana-qana yiqitmang, yiqitmang. Bitta ko'raylik, tishingni bo'ldi. To'r kurri. 4ta bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, 4ta. Voh, achchig'i chiqqanini qarang buni. Mana buni qarang. Mana. Asab buzildi. Ostib qarang. Mana hurmatli aka-ukalar, mana bu nimasidan bo'ladi? Nechta sut beradi mana shu? 35 ta beraveradi aka. Birinchi qorinda o'zida? Ha. Faqat qaralsa bo'ldi. Mana mashik kiluvi tuqqan. Bularga qarang. 27 dan. 27 dan. 25 tadan sutga? 25 ta orqalarini olib qoling. Dalmatinsiz qarang. Yeyishdi, qarang, yeyishdi. Qoraligi gap yo'q. Haqiqat o'tdi kam yer. Kecha qochdi ham. Qo'yib qo'ydinglar? Bu qo'yib qo'yib qo'ydi sementalga. 27 dan 25 tadan sutga. Albatta. Birinchi qorin. Birinchi qorinlar mana akalar. Olib borasiz, uyingizga belab qo'yib. Endi aka bitta narsani hisobga oling. Yaxshi, hozir 20 talik sigram 30 million bo'yapti ona bola. Bunday olib qaraganda. Ha. Bular hammasi yangi partiya. Screenshot qilib tashlasa narxini aytaveraman. Kelishaveradi. Mana birinchi qorin boyagini sherigi mana mana mana. Mana mashimi? Ha, boyagi. Mana. Mana. O'yna qilib mazza qilib o'ynayapti. Mana. Mana. Yelilari yuqqa terli yelindir. Bemalol yelinsa. Mana ikkinchi qorin. 40 talik boyaga 40 talik sherigi. Mana. Ha, shu nemis 40 talik, nechta? 40 talik. Kelishtirib aytaveraman. 38 yarimlik partiyada kirib ketaveradi. Billa qo'shilib ketadi. Ha, mana. Pul yengilligi. 8 million 30 taga ikkinchi qorin. 30 litr ustiga ikkinchi qorin 28 million. 8 yarim oylik 20 kunda tug'adi. 27 doring. 27 hurmatingiz bor. Gapingizni yerda qoldirmayman. 27 million 30 ta sutki ekan. Mana, ikkinchi qorin. Nemis. 40 talik. 36 million. Pul yengil ketdi bu yoqqa. Ketdi, puli yengil bu yoqqa. Keling. Mana shu. Mana birinchi qorin. Buni ko'rsat, endi ko'rsatyapsiz. Endi mana, mana, mana. Aka mana. Birinchi qoringa bo'g'oz ekan-da. Bo'g'oz. Nechtaga berasiz mashinani? 35 taga olib ketursin. Birinchi qoringa. Haqiqiy sut mollari akalar.
Mana yelilari bemalol ishib, kengayib, asa katta yelin soladi. Nechta pul ekan bu? 38 kami bu. 37 deng. 37 doring. Aka endi 37 ozgina kutsam 40 desam ham ko'taradi u mol. O'zidan bilib turibsiz-ku. Mana qarashamizda. Mana buni qarang. Rossiya kemadi bu yo nemis ekan? Nemis. Ikkinchi qorin 40 talik bu. 40 taliklar. Anavlar 27 dan bo'ldi. Bularimiz 38 yarim dan bo'lyapti. Shvetchi shvet aytmoq. Shvetmi? 35 kami bor shvetdi. Bo'g'azi? Tug'adi. Tug'adi bo'g'azi. Okay, molla hazil ekan molla emas. Ha, yirik molla. Yoniga borib berdingiz, mana yoniga ham borib beraman aka. Mana. Ke. Katta molla. Endi ekranda qanday ko'rinayapti bilmaymiz sizlarga. Mana terilmagan qarang. Lekin ham rossiyskini keling oling. Rossiyski tuqqanmi bo'g'azmi? Yetu. Yetu ekan. Mana. Birinchi qorin. Mana. Ana cho'g'li deganiga. Aha. Ko'rgan odam dimlabdi degan xayolga ham boradi, bu lekin hali tug'magandi bo'g'az. Mana. Yelinda bemalol so'rayapman. Mana. 40 ta sutkami? 40 ta sutga 40 million so'm kami bor. Rossiyski ikkinchi qorinda? Ha, bir. Ha, birmi bu hali? Bir bu. Yo, gap yo'q. Birinchi qoringa shuncha go'dani. Yelinda lekin solgan ekan jonim. Qarang. Bir haftada tug'adi? Bir hafta 10 kun. Toza rossiyski deyilyapti-da. Sementalimizni ham ko'rsataylik. Semental bo'ldi, ko'rsatavorasizmi? Shvet, shvet. Aha. Shvet ishqivozga, german shvet. Mana. Germanski shvet sigirlari. Bir haftada tug'adi 40 taga. Nech pul bu? Mana. 40 million so'm kami bor. 39 deng. Kelursin, kelishaveramiz aka. Bo'g'aza hozir? Yetu. Mol bunday qilib bitta mashina olib qo'yaman. Aka. Ko'pligini qarang mol. Birov qo'lida bor mol emas. Maqtanish xudoga bitta. Aha. Endi bizda bor aka. Ko'ringlar, hozir yangi partiya mollar kelgan. Hozir antdan ham obshidan olasiz bitta mollarni. Xudo xolasa sigir ko'p, kesalaring bo'ldi. Molsiz ketmaysizlar, pullaring o'z naymidan ketadi xudo xolasa. Buqa, g'unajin, sigir, buzoq, hammasidan bor. Faqat semental buzoq yo'q, o'shani ham aytib qo'y. Mana uxlashini qarang. Yotishini qarang mana. Chiroyli bo'ldi. Mazza uxlayapti. Bular da uxlaydigan davrda, biz ko'p uxlaydi bular. Arzon chunki? Nabi aka. Buqalarni ham bitta chiqaraylik. Mayli, gapingiz. Buqalarni chiqaramiz hozir. Buqa ish qozoni bo'lsa. Lekin buqamni siz ana qilmang-ku. Limuzin bor ekan aytmoqchi. Bor, bor. U qochiradigan buqa. Hozir limuzinni ham olib chiqaylik. Bitta ko'rsatsangiz. Sotiladigan narsa emas-ku. Unaqa demang. Limuz sizni fermangizda sotiladigan narsa keladi-ku. Xolos. Gapingizni yerda qoldirdingiz. Aka, o'zingiz xabaringiz bor. 60 ming, 65 ming, 68 ming sotishyapti Jiguli'ga. Tarozga sotaman. Aha. 55 mingdan. Unaqa demang. 53 qilib bering hatto. Hurmatingiz bor, 50 mingdan beraman aka. Tarozga. Limuzinni? Limuzinni 50 mingdan. 300 kilo chiqsa 300 kilo, 500 kilo chiqsa 500 kilo, 700 kilo chiqsa 700 kilo. Taroziga nech kilo chiqsa? Taroziga nech kilo chiqsa 50 mingdan salam beradi aka. Gap yo'q. Hurmatli aka ukalar, xudo xolasa limuzin buqa ishqvozlari bo'lsa 50 mingdan taroziga. Mol bosib tashlagan joyi yishyapti bu. Xo'raligidan bu. Xo'raligidan dalolat bu aka. Gap bo'lishi mumkin emas. 65 mingdan taroziga limuzinlar sotilyapti. Arzon chukan fermasi 50 ming. Qatta beradi buni. 27 milliondan 27 milliondan. Bolalari g'unajin aka. Sutga ishlayman deganlar, mashmollar olsa yutqizmaydiganda. Yo, aka bu yerda yutqizadigani yo'q. Kara-karasiga sovavursin hammasini. Yutqizadigani yo'q bilan. O'tkam yeydigan, sut ko'p beradigan mana shu ikkita sigirimiz. Qolganlari 40 talik, 35 talik. Endi 40 talik ham o'zini puli bilan aka. To'ppa-to'g'ri. Kimdir atir gul shaydosi, kimdir siren gul shaydosi, men rayhon gul shaydosi deydik-ku aka. Ko'raverishsin. Kelaveringlar. Hozir videodan uzoqlashmasin. Hali. Bo'ldi. Buqalardan ham olib chiqamiz hozir. Bo'ldi. Olib kiringlar. Qani ketdik. Haydoringlar. Birma-bir olib kiraveramiz. Molla Serot. Aylanib, xohlagan fermangizga aylanib kelaveringlar. Nomeringiz ekran tagida mundo qo'yamiz. Ya, semental. Joyda ko'rsatamiz. Semental aka, endi turib tursin endi. Hadeb hamma narsani ko'rsatavermang. Kelgan. Kelganiga. Bo'ldi. Tish ko'vagida ham qolsinasizgina. Ko'p mollar ham sotilgan bu yerda o'zi asl. Ichki yerda faqat betta chiqqanlar emas, ichki yerda sotilgan mollar. Serob mol. Mol serob mol kelgan. Shoshilinglar, kelinglar. Mana bilasiz. Bir-biridan go'zal bor-ku. Mashalloh. Sifat mollar shu yerda. Shu mol ham sotiladi bitta sira o'zi. Yo, bolachani, kelajak porloq yigitlar unda. Nima deyapti? O'kdam aka? Sotiladi deydimi? Davay, haydaylar. Tushunmadim. Ketdik. Serobgacha kelaveringlar. Hurmatli obunachilar, buqalarni ichiga kirdi. Xudo xolasa, buzagonda faqat buqalar. Mana aka, Jamoliddin aka. Sementallar. Semental, mana 3 o'g'il. Egab yo'q degan. Toza sementallar aka. Mana, ana. Kundan-kunga. Jagala. Kundan-kunga o'zgarib ketyapti bular. Jagala.
Jaga, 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 jaga. Mana aka? Mana. Go, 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 go. Mana sementa. Mana aka. İçide bir 4 dona shoxi bor xolos. Qolgan hammasi to'qol variantidan 25 bor. Xolaganini aka, kelaversin. 15 milliondan 19 milliongacha qilib beraman. Bir joyga olganga 12 ta viloyatga dastavka. Hozir bunda siz bu yoq salmdor olib o'ting, men biroq haydayman. Cho'q. 25 ta bo'lyaptimi bu yerda? 25 ta 3 ta sementali ichkarida. Cho'q. Suzadi deb ularni. 25 bosh bo'lyapti. Ichkarida 3 ta bilan mana 25 ta bo'ladi. Mana aka. 22 ta bo'lyapti endi. Mana. 17 milliondan ekan 25 boshni bir joyda olsangiz, dastavkasi ichida. Jaga, jaga. Mana. Bundan olib o'tiring. Cho'q. Yurgizaring. Bet. Quvaring hammasini. Jaga, jaga, jaga. Qoralarimiz shoh boridan ozgina. Mana choyug'i suyug'i ketyapti, qarang. Baqvat bo'lar hammasi. 17 dan. Mana aka. Sementallar ham ketadi ichida qo'shilib. Liboy xilidan bor, liboy xilidan. Mana. Dastavka o'zingizdami shunda? 12 ta viloyatga aka hammasini bir joyga olganga. Qarang. Ichida mana bunaqa katta-katta sementallar birga qo'shilib ketadi hammasi. Mana men bilan qarang aka, men bilan kichkina oroq mollar emas. Semiz, chiroyli, o'ziga chiroyli yarashib turgan mollar. 25 tasi. Barterlar ham bor, liboy narsaga, sigir, qo'y. Ha, bu sigirlarga barter ham qo'yiladi. Mashina. Endi una nima bo'lmasin endi. Endi bor narsada aka. Narxiga sotmaysizmi? Narxida ham sotaman. Barter ham bor, hamma. O'zingiz bilasiz. Hurmatli akalar, mana 15 milliondan 19 milliongacha mi? Ha, 15 milliondan 19 milliongacha 25 boshni olganga 17 million so'mdan bir joyda 12 ta viloyatga dastavkasi ichida. Bo'ldi. Jivoy vesiga eng kichkinasi 350 kilo, eng kattasi 550 kilo. İçkərdə turgan buqamızdan tashqari. Ha. Bitta limuzin bor ekan, hurmatli obunachilar, ishqoviga sotiladi. U taroziga. Zotga. Taroziga 50 mingdan qo'yib berar ekan. Privaznoy aka. Nech kilo chiqsa taroziga ichkarda turgan. 50 kilo chiqsa ham shu 50 mingdan beradi, 250 kilo chiqsa ham shu pul. Faqat bitta o'shani o'ziga. Bitta o'shani o'zi ana kelyapti. O'zi 65 ming. Mana, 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 mana. Bekka olib kirasizmi? Yo'q. Bo'ldi, chiqaylik o'shaqa. Keling. Tort. Mana eshikni yopib qo'ydim. Mana mana shu toza limuzin bo'ladi. Mana aka. Bayki olib keling. Mana bu yoqqa olib kel, mana bu yoqqa. Mana mana shu limuzin. Hali yem, yemagan. Tur, o'sha yerga tursin. Ey, pastga sayr olmasin. Qo'yur, qo'yur, turursin o'sha yerda. Mana, mana shu yerda tursin o'zi. Mana akalar. Lim. Ye, gap yo'q. Aka, kallaga ahamiyat bering. Haqiqiy toza. Bichimga, kachokligiga. Gap yo'q. Molga irg'iydi. Ha? Qochiroqlidi. Seriyoznisiz, mana orqalarini oling. Ishqoviga. Bu 7 oylik buzoq aka. Ayni vaqtda. Mana. 7 oylik toza Estoniyadan kelgan shekillar turibdi. Buni chini olib ko'rish qiyin bo'lsa kerak. Mana aka, siz uchun hozir 65 ming so'mdan sotilyapti, ko'rdinglar. Xabarlaring bor. Mana, mana, aka. 50 mingdan beradi mashina o'zini taroziga. Estoniya. Estoniya mana. Mana. Estoniyadan. Endi mamiyona qarang. Qancha chini ko'rsatmaymiz. Voy, chini ko'rsak bo'ldi. Qani? Ya chinali yormapti. Mana, chini yormagan hali buzoq. 7 oylik. Yaxshi o'zgardi. 7 oylik aka. Bunga savob qiling. Nech kilo kelsa peshanasidan? Taroziga? Ha, 50 mingdan tortdim. Taroziga 50 mingdan. Sizning hurmatingiz bor, o'zi sotiladigan narsa emas-ku. 55 ming dedi, 53 ming qilib bering dedim men. 10 ta boqqanim. 50 mingga tushirdik oxiri. 10 ta boqqanim esizda? Ha. Dahshat o'kadida. 1 tonna 11 oylikda 1 tonna 950 kilo kelgan. Gap yo'qligi. Eng chempioni shularmi, deyman. 50 kunda, ha. 1 oyda 50 kilo o'zgarar ekan bular. Kichkinasi. Baqbaqalarini qarang. Boshqa ham qo'yolar. Kallalarini qarang aka. Umringizda barakalar. Bu quruq kepey silosda yotibdi aka. Mana shu hozir. Uni kunjara yemagan hali bu. Tembol hali chini yormagan. Mana. Nech kilo chiqsa taroziga 50 ming so'mdan qo'yib berar ekan akalar. To'ppa to'g'ri. Hali go'dak bu. Chini yormagan. O'zi sotish ham zararlamas. Endi sizning gapingizni qo'yib yerda qoldirmayman. Sotmayman dedi, sotkizib yuboryapman mana 50 mingdan tembol taroziga. Gap yo'q. Afsotor aka. Olib kir. Kelgan odamni muvaffaqiyat tanimaydi, xudo xolasa. Pulini yengil qilib beraman. Yerda bor, mana, mana. Ketdi. Mana buni qarang. Bu odam bilib olsang bo'ladi. Pullar yengilligini. Mana. Sog' bo'lsa ham beraveradi. Gap yo'q, lekin gap yo'q. Ko'rsatib bering aka. Kabelini tortinglar. Hurmatli akalar, ikkita sigirni sog'amiz. Kabel. Qoradan boshlaylik. Mana mana ikkita sog'imiz. Bittadan ikkitani sog'i bo'lmaydimi? Yo, sal narigi apparatimiz yaxshi emas. Bo'ldi. Mana, sal tezlatib yuborasiz-da. Mana. Bo'ldi. Idishlar bo'mbo'sh. Qani, sutiga baraka bersin, kechki sog'indi, sog'ilyapti hozir. Yo'q.
Mana. Gel ya. Bakayım, bakayken de özleyeyim ha. Bakayım, bakıyor. Bana ağzı keçki sağında sağlı yaptı da. Soluk videosunu YouTube'da uzmanlar kanalda görüşmeler mümkün. Sigirde sağlı yaptınız bana. Niyemiz sigir, para sigir. 40 litre sütke. 39 milyon mu da? Arzan çünkü. Ne dediniz? Soluk videosunu koyduk YouTube'da. Nargin ham amallab sog'ormadik-da menga. Mana endi qolmadi, aka. Hurmat do'stlar, sog' bo'ldik, xudo xolasi. Sog' bo'ldik-a, xudo xolasi. Bismillah. Qani o'lchaymiz, qora sigirni sutini mana shu chelakdan olib yuboramiz. Barakasini bersin. Ot var ayakka. Taşları kapı çıkıp. Çelakimiz 10 litrelige. Bismillah. Gel ya oğlan gence. Süt karan giren gene. 10 tab oldu. Aha. Ben ayakka. 10 litre. Sağ olun da bana. Rengini koruyorsun mu? Süt rengi öte koyuk. Kaymak. Gel ya oğlan. Yeb ichilari zo'r bo'lyapti. 10 ta ketdi. Aha. Nargini sutini olib ko'ramiz. Ya qo'ylar 20 ta. Aka, bitta sog'ichda 20 ta akalar. Bir sog'ichda 20 litr. Ya qo'y. 20 litr. Dedim boya. Ha? 40 ta dedingiz-da. Tog'on ham hozir vola sog' olindi. Yana ham men sizga bu olasiniki ko'proq edi, birinchi qorinniki men. Xo'p, narga sigirda suti bor. Birinchi qoringa tuqqanmidi bu? Ola qoramizning suti bo'lyapti mana. Buni ham ranglari yaxshi suti. 10 ta. 10 litr, yes. Yo'q. Ikkita sigir boqsangiz, bitta soqqanda 40 litr sut bor ekan, xudo xolasin. Buni ko'proqmi deyman? O'zi boy aytdimi sizga 42 ta 43 ta beryapti birinchi qonni. Yo'q, gap yo'q. 20 ta. Voy, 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 bular sut beradi. Boqis keladi. Yo'q, gap yo'q. 5 litr bor. 5 litr. 4 litrning yana nari berishdi. Mana, aka 6 da turibdi mana. 25. 5 litr ha bo'ldi, 5 litr. 25 litr bitta soqqanda. Mana, birinchi qoringa. Mana gap yo'qlik, mana sut qarang. Ko'rinyaptimi? Kecha kuni nima bo'ldi? 59 litr sut berdimi? 50 ta degan sutingiz? Ha, mana aka. Mana birinchi qorin. Bu kechroq qochgan birinchi qorin 41 litr suti bor buni. Aha. Biz 40 taga beraveramiz aka. 40 litrga berasiz. Ha, mana mana bu 40 tadan oshuv buni suti. Aha. Buni ham 40 taga beraveramiz aka. 40 litrga beraverasiz. Ha, mana dimlanib pimlanmagan. Aha. Sut to'qmayapti. Vaqtidan 1 soat oldin bo'yapti. Aha. Mana keling. Shvetimizni 35 taga. Mana shvetni qarang siz aka, mana buni. Mana. Mana buni. Fantam bo'lib ketdi. Ikki. Cho'miltirsangiz bo'ladi aka, buni qarang. Qo'yil, qo'yil, qo'yil. Mana. Mana. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Mana. Ikki ab yo, nega? Bu simintal. Ha. Mana, cho. Bir. Qo'ying, mayli yotaversin. Mana buni nechta taga berasiz, mana shuni? Aka, bu 40 taga beraveraman, 40 ta oshib beraveradi bu. Ekranga sig'maydi, 9 kilo nari berishdi. Mana, mana bular 25 talilar. Mana qarang. Arzon chuka, mana bundan qilamiz. Mana, mollar bor. Arzon chuka, mana. Labbay aka. 2 kundan keyinmi bir chaqirsangizda, hamma molingiz sog'inib bitta qilib ko'rsatib beraman. Aka, endi mana bundoq gapdi, men sizga hozir va'da qilib qo'ysam, bu videoyingiz bugun xudo xolasa chiqadi. Sotilgan, sotiladi. Bu mollardan qolmaydi. Qolmaydimi? Ulgurgan ulgurib qoladi aka. Bo'ldi. Molni tushungan odam biladi. Yo, yana bir baburja bir addena sog'inga bir vaqt ajrataylik. Bir kunni mo'ljallab xudo xolasa sizga
Bir kun kelasiz, mehmon bo'lasiz, ertalabki kechqurungi yemishini, boquv holatlarini hammasini batafsil, batafsil ma'lumot ertalabdan kechgacha mehmonim bo'lasiz, aka. Hamma ishingizni yig'ishtirasiz, qilib beramiz. Buni va'da beraman men. Bo'ldi. Limuzinga nima deysiz? 50 mingdan. Aka, qo'ymadingiz taroziga. Mana anaqaman. Taroziga 50 mingdan, akalar, ham qarang. 7 oylik buqacha mana. 7 oylik toza limuzin Estoniyadan kelgan. 50 ming so'mdan taroziga. Sizni hurmatingiz bor aka. O'zi 55 ming aytuvdi. 53 ga tushirib. 55 ming desam ham arzon o'zingiz bo'lib turibsiz-ku aka buni. 50 mingdan ham qo'yib beradi. Mana 50 ming. Mana pullayapti. Hali yem yemagan bu. Mana aka. Beliga tuxum qo'ysa turadigan bo'lib qolgan. Mana pullayapti hali. O'tirib turing, belini ko'rsatdim. Mana belini ko'rsating. Beliga tuxum qo'ysa turadigan bo'lyapti. Mana. Yo, qo'ysa turadi ham. Turadi. Aka. Xohlasa kelaveringlar. Polvon charchamang. Aka. Endi sal vaqt tig'izroq edi. Kelishaveradi xullas. Buzo desa buzo, bo'g'o sigir yetuvsa yetuv, sutemdi desa sutemdi, semental desa semental, golshteyn desa golshteyn, hammasidan bor. Gap yo'q. Muammosiz bugun erta tug'adiganlarimiz ham bor. Navoda bunga ulgurmasa, yetuv bugun erta tug'adiganimiz bor. U yoqda ko'p. 60 tasi. U yog'ini qo'yavering aka. Gap yo'q. Kelishaversang xullas, yo'lida qilib beramiz. 27 milliondan 40 million deyilayotgan narxi bor. O'tib beriladi. O'tib beriladi. Bizolar 15 million so'mdan 19 million so'mgacha. Buqalarimiz. Ha, buqalar. Sut endi bizolarimiz 3,5 milliondan 6 milliongacha. Umringizdan beri. Farqi yo'q. Erkak urg'ochi sifatiga qarab tushiramiz. Gap. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunda ko'rishamiz. Kelaveringlar. Hurmatli do'stlar, xudo xolasa mana shunaqa gaplar. Kelaverasizlar, hammaga omad tilab qolamiz. Kelganda обязательно sutini, yemishini ko'rib olinglar. Qayerdan olsalangan, bitta mol chiqqandan keyin issiq jon bular javob bermas ekan. Eslatma, hammaga omad. Kelaverasizlar. Polvon, omadingizni bersin. Charchamang. Gap yo'q, lekin.